Assalomu alaykum, hurmatli do'konlar obunachilari, sizlar bilan Sxemos kanali. Hamkorimiz Linebet Bookmaker va depozit uchun 100% bonus qo'lsizlar bo'ladi. Uzcard tomonidan kartadan pul solish va chiqarishda hech qanday muammo yo'q. Bugun biz balansimizni Padetnat o'yinidan ko'tarishga harakat qilamiz. Boshlanishiga 25 ming so'mdan beri chiqishni boshladik. Va hozir 200 ming so'm sarf qildik, strategiyamiz bor. Uşa strategiyani hozir sizlarga video davomida o'rgatib o'tamiz. Agar videolarimiz sizga yoqgan bo'lsa, videoga like bosing, video kommentariyasida keyingi videomiz qaysini olishni istasangiz, o'sha o'yinni munosib qoldiring, biz albatta o'sha o'yinga video chiqarishga qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Xo'sh. 200 ming so'm menshiga bosamiz va o'qishadi. Strategiyamiz mana shundan iboratki, faqat biz 7 ga bosib o'tirishimiz kerak. Va chiqayotgan toshlarga e'tibor qilishimiz kerak. 7 dan oldin bo'lchiq chiqgandi va biz menshiga bosamiz. Birinchi va menshi chiqdi. Endi o'sha summada bo'lchiqga bosamiz. Bitta dagon qilamiz. Ikkinchi dagonimiz birinchi dagonimizda o'xshadi. Endi 7 ga yana 25 mingdan boshlab davom etamiz. 1 2 3 4 marta bosganimizda 7 chiqdi. 7 dan oldin bolcha chiqqanda shuning uchun bolchiga 100 ming so'm bosamiz. 5 chiqdi. 200 ming so'm. Ikkinchi dagonimiz bu. Endi 400 ming so'm bosamiz. Va o'xshadi. Endi 200 ming so'mdan yana bir marta bosamiz bolchiga. Yo'q, menshi chiqdi. Endi yana 400 ming so'm bolchiga bosamiz. Yo'q. 800 ming so'm. Va maksimal summadan 7 ni o'ziga bosamiz va bizda super g'alaba. Strategiya udar 100% o'xshaydi. Endi yana 25 ming so'mdan 7 ga bosamiz. Bolshi. Bolshi. Bolshi 3 marta ketma-ket bolshi chiqdi. Endi menshiga 100 ming so'mdan bosamiz. 1. Bitta o'xshadi. Endi 7 ni o'ziga 50 ming so'mdan bitta da o'xshadi bu ham. Endi 100 ming so'mdan bolshiga bosamiz. Bu ham bitta o'xshadi. 25 ming so'mdan 7 ga. 1 2 3 Dagon 1 2 3 2. Dagonimiz 1 2 Xo'sh, yaxshi, 0 menshi chiqganda menshiga bosamiz. Endi bolchiga bosamiz 100 ming so'm. Bir marta dagon qilamiz 200 ming so'mdan. 7 chiqib qoldi. Biz bolchiga 400 ming so'm bosamiz. Yo'q, yana 7. 800 ming so'm. Yo'q. 1 million 600 ming so'm va oxiri o'xshadi. Shu yerda videoni to'xtatsak ham bo'ladi. Yaxshigina foydaga kirdik. Yana o'ynasak yutqazib qo'yishimiz mumkin. Hammaga omad, hammaga xayr-xayr bo'lsin do'stlar. Ko'rishguncha xayr.